1925 yılda Alyaskaning biz turgan Nam shahrida juda katta difteriya kasalligining epidemiyasi boshlangan. Dorilarni bu yerga olib kelish ilojisi bo'lmagan, chunki hamma yo'q muzlagan edi, lekin mana shunday xavfli kuchlari 5,5 kun ichida 1085 km yurgan holda kerak dorilarni olib berishgan, hamma shifo topgan va eng asosiysi juda katta pandemiyani oldi olingan edi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, Misrot TV TV kanaliga va Alyaskaga xush kelibsizlar. Bugun mana shunday xavflarni biz uchdik va bilasizlar qoida bo'yicha eng oldiga eng demak aqlli xavflar qo'yiladi, o'rtarog'iga tajribasizroq va eng oxiriga eng kuchlilari. Mana shu xavflar haqida va Alyaska haqidagi eksklyuziv videolarni shu kunlarda Misrot TV kanali orqali tomosha qilamiz. Demak, Misrot TV kanalida va Alyaskada mana shunday xavflar bilan birgalikda ko'rishganda, ko'rishguncha.